Jo'rayeva Nilufar Davronovna. Hozirgi kunda tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanib kelaman. Faoliyatim asosan hunarmandchilik mahsulotlari ishlab chiqarish hisoblanadi. Hozirgi kunda ayollar daftari, temir daftarda turgan va yoshlar daftarda turgan ayollarni bandligini ta'minlash maqsadida ularni kasbga o'qitib, o'zlarini o'zlari uy sharoitida band qilib, undan tashqari korxonamda doimiy ishga band qilib kelmoqdaman. Hozirgi kunda 50 dan ortiq shogirdlarim hunarmandchilikning kashtachilik va milliy liboslar turi bilan shug'ullanishadi. Tadbirkorlik bilan bir vaqtda yurtimizda olib borilayotgan islohotlarga ham befarq emasman. Jumladan 30 aprel kuni bo'lib o'tadigan referendumda oilam va o'zim faol qatnashamiz va sizlarni ham mana shu referendumga faol qatnashishlaringa taklif qilib qolaman.